O'rtoqlar, mana nihoyat qidirib ezilib o'sha lakasini topdik. Trendga chiqayotgan o'sha lolazorni biz ham topamiz deb shart yo'lga chiqib bordik. Yo'ldan jiyanim ham oldimda, ichkariga qarab adirlarning ichiga 10 kilometrga yaqin yurib bordik. Yo'li juda ham yaxshi bo'lsa kerak desam, o'ndir ekan, lekin ikki tomonimiz qiydala. Yo'lda bochachay bor ekan, o'zib olaydi, dedilar chakkanga tog', jiyan chakkanga deb jiyanga berdim. Bug'doymi bilmadim, yo'q qurgan o'tlarni yoqishgan ekan, lekin juda ham xunuk turar ekan. Tarixiy joyga o'xshagan devorlarning oldidan o'tdikda, aka to'xtang dedim, mabodo yo'lda lola topa olmasak, shu lola bizga armon bo'lib qolmasin deb bir dona lolani videoga oldim. Yo'llarda yurganimizda changdan foydalanib, mashinamning orqasiga plus so'roq qilib qo'ydim, chunki so'roq yo'llarda bu yerlarda odamlar tuyalarni ham boqishar ekan, lekin manzara piknikka juda ham zo'r joy ekan. Biz lolazorni topa olmadik, juda ham tepadan qidirdik, lekin oxirgacha boramiz deb 92 kuyilgan trekkerimda Avaz aka yuring deb yo'llarga qarab turdim. Manzaralar juda ham chiroyli, lekin lola yo'q. Lekin shu tog'adan lolalar bormi desam, ertalab soat 6 dan 11 gacha turadi. Undan keyin bargini to'kib oladi dedilar. Yo'q, men lola topaman baribir desam, kap-katta uylangan bola manaqalarni yoshligini eslab pudab o'tiribdi. Multfilmga o'xshaydi ko'rsanglar o'rtoqlar, lekin izlab va nihoyat o'sha lolazorni topdik. Bunaqa manzarada mazza qilib pitsa yeyishga nima yetsa, undan tashqari Bellissimo pitsa ilovasidan yangi foydalanayotganlarga 70 ming so'mdan boshlab birinchi buyurtma uchun 30 ming so'm chegirmasi bor. Undan tashqari buyurtmangizni 35 daqiqa ichida tekinga yetkazib berishadi. Bu lokatsiyaga keladigan bo'lsak, bemalol bu joy lokatsiyasini Telegram kanalimga tashlab qo'ydim. Telegram kanalim profilim shapkasida bor. Iltimos, faqat musor qilib yormanglar.